Mirzo aka, assalomu alaykum. Biz sizni bu yerda ko'rishganimizdan xursandmiz. O'yin haqida fikrlaringiz? Ana guvoh bo'ldi. Yana yosh boladek xatolarimizni bu individual xato o'yinda o'ttiradigan narsa. Albatta bu bahona emas. Bu o'zi 3-4 o'yindan biri bizani shunaqa xatolar ketma-ketlikda davom etyapti. Albatta 2 minut ichida 2 gol albatta natijaga ta'sir qildi. Shuning uchun ham avvalambor muxlislarimizdan uzr so'rayman. Raqib jamoasini Buxoroni masalan g'alaba bilan tabriklayman. Oxirigacha kurashdi, harakat qildi, lekin yana raqib jamoasi yaxshi himoyalandi, imkon qoldirgan yo'q. Hayot nima deysiz? Bundan to'g'ri xulosa chiqarishga harakat qilamiz. Quvonimizda ham tushunarsiz holat. Bunaqa kutilmaganda juda ham oddiy vaziyatda o'yinni boy berib qo'yamiz. O'sha 2 minut o'zi hal qilib qo'ydi. Lekin oldimizda ancha vaqt bor edi. Yigitlar oxirigacha kurashishdi va albatta bunaqa xatolar qilish kerak emas. Ko'p chiqamiz, nima qilamiz, tezroq birinchi kunni tugatib to'g'ri xulosa chiqarib tayyorgarlik ko'rishimiz kerak bo'ldi. Hozir bu orqaga qaytarib bo'lmaydi. Aytaman, individual xato ancha to'g'ri xulosa chiqaradi shogirdlarim ham. Keyingi o'yinlarga tayyorgarlik ko'ramiz. Oxirigacha kurashamiz baribir. Yana o'tgan safarga o'xshab Buxoro jamoasiga qarshi kubokda yana qoldi. Sog'lom bo'l. Hech kim yo'q. Menda bitta savol yana bor. Nashat ofsaydlar. Ofsayd. Jamoa birinchi taymda urdi, o'yindan tashqari holat. Ikkinchi taymda yana 2 ta urdi. Shu haqida nima deysiz? Imla standartlarda. Ofsaydmi, standartmi? Ofsayddan urildi, standartda. Nima deyman? Ofsayd bor, значит, bor edi, ishladi. Nima deyman? Hech nima demayman. Nima aytmoqchiman, bugungi nimada fizik nimada sizlar yutdingiz. В основном tepadagi второй этаж Barvaniya как бы to'p nazoratini sizlarda edi. Shuni aytmoqchiman. Bu uchun ana aytadi, ochko bermaydi, keyingi bosqich chiqishimizga imkon bermaydi. Ana aytadi-yu, zo'r bo'ladi deydi-yu. Bunaqa professiya yo'q-da. Futbolda yaxshi o'ynash kerak, mana bunaqa xatolar qilish kerak emas. Imkoniyat yaratib, o'sha vaziyatdan to'g'ri foydalanish kerak. Ofsaydmi? Ofsayd, значит. Buni o'zini mutaxassislari bor. Sudyalar bilan men ishim yo'q. Lekin bitta narsani aytib qolardim. O'yinning tezligini kuchaytirish kerak. Birinchi bo'limdan Varatari yotib olishni boshladi. Ketma-ketlik bu bahona emas. Keyin gapiramiz statistika bo'yicha futbolni 40 minut o'ynadi, 30 minut o'ynadi deymiz. Futbolchilar xohlayapti, o'yinni ham tezlatish kerak-da. Bo'ldi, mana shu narsani kelgan muxlislar futbol ko'rgisi keladi. Постоянно birinchi bo'limdan 10-minutdan, 15-minutdan agar jarohat bo'lsa problema yo'q. Lekin oddiy situatsiyada hech qanaqa единоборство yo'q, kurash yo'qda, постоянно yotib o'rsa, unga imkon yaratib bersa, o'shalarga yordam beradi. Bu noto'g'ri. Futbolni tezligini oshirmoqchimizmi? Значит, соответственно, sudyalar ham, hakamlar ham shunga e'tibor berish kerak. Bu birinchi o'yinni aytmayapman. Bu shortdan bilan boshlandi 15-minutda. Keyin Namanganda endi ko'p bunaqa o'yinlar. Lekin hozir o'zim ham aytdim, o'yinni hisoblab chiqaylik, qancha pauza bo'ldi. Raqib jamoasi tarafdan qancha yotildi. Bu menimcha keyin aytiladi, keyin yana murabbiy aybdor. O'shaning uchun ham tushgan muxlislar rohatlanib ketish kerak. Yutquzuv yonma-yon yuradi. O'shaning uchun ham gap chiqqanda gapirib qoldik-ku. O'shaning uchun aytib qo'yganman. O'shaning uchun ham mana shu narsa bu ertaga ayoqda yordam bermaydi. Katta planka qo'yilganmi,
milliy chempionatimizdan ham shunaqa tezlatishimiz kerak. Bu narsaga Nayraliga anaqa uchishimiz kerak emas. Bo'ldi shu. Shu, rahmat. Sog' bo'ling.